Siz haypingizga kim uchadi? Kamerani yo'q qilsanglar, boshqacha odam yo'q olasizlar, kostyumni olib kiyib, niqob kiyib. Ha. Haligi Kamer, yalla. Tushunmabdilar mana. O'zlaridan nimadir yasdilar, chunki kamerani yoqdim. Aqlli bola bo'ldi. Ha. Odobli. Haligi chiroyli gapiraman deysiz o'zingizcha, haligi. Biz Namangan, чисто Namangan shevali. Ular u ketdilar. Nima kerak deb so'radilar. Qanaqadir hayp qilmoqchilar. Kim taniydi bilani? Yo, ukalarga krossovka oladigan ekanlar. Manalar. Mana. Bular ham o'zlari kimnidir yasab oladilar. Geniylar ana. Geniylar. Mana ikkitalari. Agar Esdalik uchun sharmanda qilibdimi? Nyuton tortish qonunini o'ylab topmaganda, mana shu bola aynan o'ylab topadi. Yoni ko'tini. Astag'firullah. Voy. Qanaqa? Baqalashga festival berayman. Voy, chiqimdan chiqimdan. Berasizmi? O'ling dedim-ku. Faqat o'zim ichaman-da, bilaman. Banka pulingiz yetadimi yo bankalar berasizmi? 109 ga. 109 so'm. Voy, cho'mayman unaqa. Ufloylarga простой suvni ichmayman. Mashina oldim. Наличный o'y turibdi. Mana Mana olasizmi? Pulingiz bormi sizda? Tekindan kelsa boylik. Aytingga, aytingga, hop devoramiz. Nimani olma? To'ro'ligidan ol uka. O'zi bu o'ta shirin to'ro'ligidan oling. Man o'zimga oldim man. Man to'ro'ligidan. To'g'ri qo'ying, to'g'ri. Buni qo'y. To'g'ri yesangiz, man to'g'ri yemaman. To'ro'ligi. To'g'ri yo'q. Va gulchangligidan oling aka. Yaxshi qilib yeysizlar. Man rosa yebdim. Yablika. Yuragingizga cho'chqa kolbasasi ol. Yo, xafa bo'libdilar bular. Nima yeyishni ham bilaman, hayron. Manga suv berganlarga xafa bo'lmabdilarmi ish qilib? Manga suv beradi, xafa, жалко. Mana zo'r mana shu gulchangligi mana shu. Ana yo o'zingni ko'ring. Mana shuni undan Mana qarang. to'g'ri yeysizmi? Bundan bir cheesecake yemaymizmi? Mana shu yaxshi. San Sebastianlar. Gulli. Gulligi yaxshi. Siz yeymiz ovqat bo'ldi. Man olam to'g'ri sizga. Gaplasizmi bu o'qimoqqa? Uyda telefonimga qarab o'tirishibdi. O'shanga tez-tez o'lib chiqib ketaman telefonimni. Buni bitta. Ishda ola. Buni bitta, yetadi bittadan ol buni. Ha, ikkita yeyman. Ilhom o'yna. Telefon o'yini bo'lsa, telefon olmadik-ku. Qanday lan? Olib bering usta. Bir kunlik hayotimni. Mana Husni aka mana bitdilar. Hamma narsani olaman videoga. Kulib yuboray deb turibsiz-a. Mana yerdan nima oladi bu ekan deb turishibdi o'zi. Tepa haligi milliard pullari bor, hamma narsaga pullar beradi. Pepe'demiz, Pepe'de, Pepe'de. Pepe. Kamera xiramasmi? Kamera xiramasmi? Gaz mumkinmi? Даже kechmas. Yashin kelmagan. Tepadagi sutdan olaman. Qizilidan, qizilidan oling yaxshi. Ko'ngilni aytmadi ham. Mediaga ham tegmaydi. Alla sutni tarkibini. Mediaga tegmaydi, yaxshi sog'lig'imiz ketdi. Bo'ldi, ijtimo mana ketdi. Hali Baltika tarafda o'tibdi. Solamizmi? Bitta suv olib oling. Bitta suv olib oling, iriganlarda, jag'lar chiqqanda o'zi xafa bo'lganlarda olsangiz hech nima demaydi. Man lekin beraman. Bilan nanisini bilan o'yda olib ketibdi-da. Hayot. Ha? Mana uchi. Ha, Messi. Коста, ты все прямо это, куда добираешься? В спортзал ходишь, да? Качаешься? Это тоже туда? Не, Это отдельно. Это можно. А, так вот ты от этого и поправился. Там сахара много. А где потеряли? Умерла. Умерла? А, он 700 Царство небеса. Ой, себе. Он еще жениться хотел, а ты уже его похоронил. Не, уже все уже. Спасибо. Nima deydi? Nima? Nima deydi? Olmali oldingiz manga ham debdilar. To'g'ri o'ylayman. Ketdi, ketdi. Alla nimadir esga tushib qoldi. Ular banan yemasligini sizlar. Banan yemasligini sizlar. Yemadim. Amerikadan tushganmi? Ularning biri qo'tog'ida yuring ketdi. Avokado yeymiz. Man o'ylayman ehtiyot bo'lib o'tirman ha. Uyutmani. Kola ko'rmagan jigar yallo. Kompozitor mitiq mitig'i o'ychi. Cheesecake. Ha? Cheesecake. Qanaqa cheesecake? San Sebastian. Bormi pulingiz? Yo'q, pechenye. Ha, ayda bir marta yegdim o'sha. Bostoga beruvdilar, u boshida kelganida. Unga afg'an halakimlar berganmi? O'zingni pulingga nimadir olasan? Sigaretingni ham bersam. O'sha paytda Bostoga bir pachka sigaret bilan ana shu yerda pechenye yedirib Voy chiquvdilar. billa. O'shandan beri hech nima yemaganman. Postga qo'yaman mana shu videoni. To'liq qilib. Rozimisiz? Qo'yib olsam? Похуй. Itdan edi bizda. Yana hech nima просто shunga. Mana kola. Necha litrli bu? 2 litrli kola. A bizga mana bu bo'laveradi. Bay bay bay. Acha, acha. Ya, achalarga qarar ekan, achalarga qarar ekan. Achalarga qarar ekan. Ha, chiqdilar. Newton. Nima qulog'ing qizarib ketibdi seni? O'yda gapirishdida, o'yda. Ha, unaqa narsa emas. Ha? Nima qulog'ing qizaribdi? Nima qulog'ing qizaribdi? Patinjon-ku. Patinjon bo'lib ketibdi-ku. Osmonimiz musaffo. Snoka videoni qo'yaman, ixtiyor rozi bo'linglar. Osmonimiz musaffo. Osmonimiz da. Osmonimiz musaffo. Bir tellik qizig'i yo'q bizga osmonni o'zi. Snoka time. Haligi Nima so'ribdilar? Rastafari. Ay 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 ay. Ay. Mana ular qulflamabdilar. O kirib, man qulflagan pulini bilaman-ku. Uka o'zi o'y bilan gaplashdi. Asabim buzilib qoldi. To'g'ri tushuning, iltimos. Nima asabingiz buzilsa, biz asabimiz buzishimiz kerak. Siz asabingiz buzilib emas. Voy, ishxonada ham mana shunaqa edingiz-ku. Osmonda bermaydi. Atirini hidlatmaydi. Har kun bundoq turishganda, bor yo'q qilganda lablariga tegay tegay deb turganda bugun nima yo'q edi lablar. Ey, deb. Uzoqdan kirib qoldilar. Rastafari mana shu брат bilan aytganmiz, если чё. San tezga o'zicha nima qilganlar bilmayman, balet qilganlarmi? Skeptitam. А, skeptitam типа. Типа. Assalomu alaykum. Bitta assalomu alaykum deb. Bitta aytavering, bitta ayting. Bitta. Qanaqa qozoqcha? Qarangi, qarangi. Uzun- Mana men o'xshatib beraman. Skeptitam deb bundoq qilib berganlar Bitta menga. uzun ayting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum bitta ayting. Ibrohim aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha. Tushdimi mana shu? Ha. Boshqatdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum. Bular faqat artistlar shunaqa salom beradi, bilasizmi? Achaxonga ham assalomu alaykum deganda artist. Ne Achaxon ham bundoq qarab malakum assalom. Jinnisiz. Kepkam uchib ketsa yugurlar sizlar shu yoqqa qarab. Chet ellik yetadimi? Давай. Спасибо. Ha, lift ko'rmagan брателло lar. Bosib turasiz mana shuni. Qiyavermasdan. To'g'ri, siz o'zatsangiz Qiyavermasdan. Chekka chiqib qoldi. Chekitgandim-ku, chekka chiqib qolgandim. Damvor berib bo'lib chiqadi, yana qancha ketsani. Ни за что bilib o'zi bilan g'alati. O'ldi bilib. Mana shu bular videoni qo'yaman deydi, bular qo'yaman deb o'zim so'kinardim, bitta chiroyli gaplardi. Ana uni berma o'zi mashinaga yemoqchiman. Qonun o'chib ketdi. Nima? Beron ha bo'pti, qonim o'chib ketdi. Husn yaxshi bolalar. Ana o'zim ham o'pib qo'yay, ana o'zingni olmading. Demani. Hozir 13 minutlik narsani qayerga qo'yasiz? YouTube'ga qo'yasizmi kino Zo'r qilib? zo'r zo'r qilib qo'yaman man. Kino qilib? YouTube, Instagram, вот, qilib. Nima qarang, unaqa. Voy, бля. Kim bo'ldi shu? И?